Maria va Ingvar mutant qo'zichoqni asrab oladi, so'ngra vafot etgan qizlarini ismini qo'yadi. Maria mutant qo'zichoqni onasini o'ldirgandan so'ng, mutant mahluq ularning uyiga keladi. It unga hujum qiladi va mutant bir lahzada itni jonida oladi. Bu kunisiga esa Ingvarni otib o'ldirib, mutant qo'zichoqni o'zi bilan olib ketadi. To'liq videoni profil ustidagi ssilkaga bosib, YouTube kanalimizdan ko'rishingiz mumkin.